Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan jamoat transportlariga alohida ajratilgan yo'laklar bo'yicha reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Yunusobod tumanining Amir Temur ko'chasidamiz. 4-mavze 4-uy qarshisida ana shu Gentra avtomashina haydovchisi ham hozir alohida jamoat transportini yo'nalish to'xtatib turibdilar. Haydovchimizga hozir yo'l patrul inspektorlari tomonidan chora ko'rilmoqda. Magistral ko'chalarda avtobuslar uchun alohida yo'laklarning tashkil etilishi harakat tezligini 1.5-2 barobarga oshirib bormoqda. Ya'ni avtobuslar uchun alohida ajratilgan yo'laklarda boshqa transport vositalari harakatlanishi taqiqlanadi. Amaldagi yo'l harakati qoidalariga asosan yo'nalishli transport vositalarining harakatlanishi uchun 5.9, 5.11, 5.13 yo'l belgilari bilan ajratilgan tasmada boshqa transport vositalarining harakatlanishi va to'xtashi taqiqlanadi. Agar 5.9 yo'l belgisi bilan belgilangan tasma qatnov qismining boshqa tasmalardan uzuk-uzuk chiziq bilan ajratilgan bo'lsa, burilmoqchi bo'layotgan transport vositalari bu tasmaga qayta tizilishlari kerak. O'rganish tadbiri davomida haydovchilar bilan profilaktik suhbat o'tkazildi. Ayrimlariga jarima qo'llanilgan bo'lsa, ba'zi haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Toshkent shahrida mana shunday jamoat transportlari uchun maxsus yo'lakchalar qilingan xabaringiz bormi? Xabaringiz bor, to'g'rimi? Ichkariga boshqa chiqyotdi-da, o'sha chiqib ketsa, men bu yerga olib turdim. Keyin olib kirib qo'ymoqchi. Bo'ldi, men sizni to'liq tushundim. Bo'ldi. Qonuniy chora ko'rildi, belgilangan tartibda. Hozir Samarqanddan kelgandim. Adashib to'xtab qo'ydim, telefon bo'lgan uchun telefonni gaplashib, men o'rin qilib. Ayb menda o'tdi, men qonunni buzdim, boshqa qonun buzmaslikka harakat qilaman. Lasetti rusumli avtoulovda, Amir Temur shoh ko'chasi, Yunusobod tuman fuqarolik sudini oldida to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzib jamoat transportlarining erkin harakatiga xalaqit berganligi aniqlandi. Ushbu haydovchiga qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va ogohlantirib, tanishtirib o'tildi. Bu kabi tadbirlar poytaxtimizning boshqa hududlarida ham davom etmoqda. Shu o'rinda eslatib o'tamiz. Hurmatli shahrimiz aholisi va mehmonlari, shaxsiy avtomobilingizni boshqarish vaqtida jamoat transportiga yo'llarda noqulayliklar tug'dirmasligingizni so'rab qolamiz.